Assalomu alaykum, Psixomet 24 YouTube sahifasi aziz kuzatuvchilari. Bugun siz azizlar uchun podkastlarimizni davom ettirishga harakat qildik va bugun jamiyatimizda eng dolzarb hisoblangan, ko'pchilik insonlarni qiynaydigan va mana shu klinikada ham murojaatlar soni eng ko'p bo'lgan holatlardan biri haqida mavzuni yoritib berishga harakat qildik. Bu mavzuni yoritish uchun Kamina klinik psixolog Psixomet 24 rahbarida faoliyat yuritaman, Elchin Tolibov hamda ushbu klinikaning rahbari psixiatr psixoterapevt Zebunisa Ahmedova bilan suhbatni olib boramiz. Bugungi mavzuyimiz aytib o'tganimdek, insonlarning hayotida ko'pincha halovatni olib qo'yadigan eng dolzarb mavzulardan biri travmadan keyingi stress buzilishi mavzusi hisoblanadi. Va bu suhbatni ustoz bilan birgalikda olib boramiz. Assalomu alaykum ustoz. Ushbu mavzuda kirishdan avval birinchi beradigan savolimiz bo'lishi kerakki, o'zi nima travmadan keyingi stress buzilishi? Psixologik travma bu hozir meni eshitib turadigan odamlar, men hayotimda shu narsa bo'lganmi desa, hozir diagnoz qo'yib beramiz. O'lim ko'rgan. Ko'zining oldida biri o'lib qolgan. Yong'in ko'rgan. Yo yong'inda kimdir qop ketyapti, ko'zining oldida yong'in bo'lyapti, yo o'zini uyi yonyapti, avariya bo'lgan. Hozir avariya bo'lyapti, o'lib qolishi yoki mashina dumalashi yoki hozir mana shu mashina tagiga kirib ketamiz degan holatga tushgan, ammo tirik qolgan. Jinsiy tajovuzga uchragan. Qandaydir bir chet ellarda tuhmat, shantaj, yomon voqealarga uchragan. Mana murdani ko'rgan. Avariya bo'lgan. Yong'inni ko'rgan. Jinsiy tajovuz yoki shunga o'xshagan voqealar boshdan o'tgan. Ukol olganida birdaniga o'lib qolaman degan allergik reaksiyaga duchor bo'lgan yoki operatsiyalarga tushib, operatsiyalardan sog' chiqamanmi, chiqmayman va COVID holatida ham o'lib qolaman deb o'ylagan. Qamoq jazosi, yomon dokumentlarga qo'l qo'yish, hujjatlarning muammosi, o'g'ri ko'rish, jinoiy javobgarlik haqida tahdidlar, ya'ni o'lim va hayotini xavf ostida qolishi tahdidlari. Chet ellarda yo'qolib qolish, dokumentini yo'qotish, hujjatlarini yo'qotish va unga ayblovlar, narkotikka bog'liq yoki tamojniyaga bog'liq ayblovlar qo'yilishi va o'sha narsani boshdan o'tkazish. Zilzila ko'rish, zilzila paytida hozir o'lib qolaman deb o'ylash, farzandlarini o'lib qoladi deb o'ylash. Qon bosimi ko'tarilib ketganida yoki qon bosimi tushib ketganida men hozir o'lib qolamanmi degan vaziyatga tushish. Sizda og'ir kasalliklar bormi degan savolga shifokorni sizda mana bu og'ir kasallik yoki rak yoki spid yoki boshqa narsa bo'ldi, chiqdi sizda degan xabarini eshitish. Mana shu yuqoridagi boshiga o'taylik. Mana shu vaziyatlarni bittasi, ba'zan esa ikkita uchtasi insonni yana hayotida bo'lib o'tgan bo'lsa, quyidagi shikoyatlari bo'ladi. Birinchisi, xuddi o'sha narsa hayotida bo'layotgandek. Bu qayta o'sha narsani boshdan o'tkazish. Demak, bu hozir aytayotgan holatingiz o'ziga o'zi inson tashxis qo'yish uchun xuddi shu shikoyatlarni kuzatishi kerak, ya'ni inson hayotida. Ha. Bu shikoyatlar to'rtta kategoriyaga bo'linadi. Birinchi kategoriya qayta boshidan o'tkazayotgandek bo'lish. Ya'ni ko'zini oldidan ketmaslik. Xuddi hozir o'sha odam o'lib qoldi, murdani ko'rdi. Farzandiga qarasa ham o'sha murda esiga kelaveradi. Bu ham o'lib qolmaydimi deb o'ylaydi. Yoki men o'lib qolmaymanmi deb o'ylaydi. Bugun murdani ko'rdi, xuddi ertasi kuni uni onasi ham
olup qolayotgan deb bo'ladi. Ya'ni o'sha yani, travmali vaziyatni bugungi hayotigacha olib keladi. Ya'ni bugun va hozirda ham yashaydi o'sha holat. O'sha travmani ichida yashaydi. Yopishqoq xotiralar buni alimsensiya deb aytamiz. Yopishqoq film, kino miyada turadi. Va o'sha kino kunduz emas, tushda ham bo'ladi. Ya'ni tushda ham, xuddi orqasidan birov kelayotgandek, xuddi uyg'onib ketayotgandek, xuddi bir qora narsa keldi, uyg'onib ketayotgandek, xuddi orqasidan birov tashlanayotgandek, xuddi jarlikka yiqilayotgandek, xuddi suvga cho'kayotgandek, xuddi nafas yetmayotgandek, xuddi uni birov bo'g'ayotgandek. Ya'ni kashmar tushlar ko'riladi. Undan keyin esa flashbacklar. Flashback. Bu qayta boshdan o'tkazish simptomlari. Flashback degani, shu bitta nuqtaga qaraydi, bo'ldi, qaltiraydi. Yuzi urib ketadi, davleniya chiqib ketadi. Shunda bitta nuqtaga qarab, o'sha voqea yana boshdan o'tadi. Miyasida takrorlanadi, xuddi o'sha vaziyat. Xuddi o'sha payt hushini yo'qotmaydi. Hushini yo'qotmaydi, lekin shuni qotib qoladi, o'sha vaziyatni ichida yashab beradi. Buni flashback deb aytamiz. Xo'p, eslatuvchi mashinalardan, eslatuvchi narsalardan qo'rqadi. Masalan, o'sha yong'in ko'rgan odam endi gaz oldiga borib ovqat qila olmay qoladi. Avariya bo'lgan odam mashinaga chiqa olmay qoladi, yo'ldan o'ta olmay qoladi, ko'chaga chiqa olmay qoladi. O'lim ko'rgan, ko'zini oldida biri o'lib qolgan inson janozalarga, masjidga bora olmay qoladi. O'sha joyga borsa, endi panika atakalar bo'ladi. U panika ataka boshqa simptomlar, o'sha holatdagi simptomlar, nafas qishi, o'lib qolaman degan fikr kelishi, bir narsa ichidan qizib ko'tarilishi, ichidan sovuq qaltirash bilan ko'tarilishi, hozir hushdan ketaman deb o'ylash. Endi mana shu flashbacklar o'zini idora qila olmaydigan 3-4 sekunddan 10 sekundgacha bo'lgan voqea. Shu payt bitta nuqtaga qaraydi, bo'ldi, qotdi. O'zini tortib ola olmaydi. Shuning uchun oltita birov bo'lmasa qo'rqadi. Xo'p, undan keyingi kriteriy qochish. Birinchisi qaytda o'sha narsani boshdan o'tkazavorish. Hatto men oldin kelganlardan ko'zim yumsam, o'zimni xuddi uyimda o'zim janozam bo'layotgandek ko'raman dedi. Yoki uyga kelayotganimda hech kimga ayta olmayman dedi. Uy yonib ketayotgan bo'lsa-chi deb o'ylayman dedi. Yong'inni boshqa joyda ko'rgan. Lekin xavotir simptomlari qo'shilgan. Uyga kelsa shunaqa bo'lsa. Yoki bolasini bog'chaga jo'natyapti, nimagadir o'ylaydi, bog'chada bog'cha yonib ketsa-chi deb o'ylaydi. U absurd. Bunaqa bo'lishi mumkin emas, lekin shunaqa deb o'ylaydi. Ya'ni ishga olmaydi. Ishda ham shu narsa. Shunaqami? Shunaqa bo'lib qolsa-chi degan xavotir bilan o'sha jamoat joylaridan o'zini olib qochish, insonlarga qo'shilish. Nimaga bog'liq bo'lsa? Masalan, u yong'inga bog'liq bo'lsa, yong'in joylardan qochadi. Lift yopiq joyda bo'lgan bo'lsa, liftdan, yopiq joylardan o'zini olib qochadi. Aytaylik, qo'ldan bo'lgan bo'lsa, dori ichishdan olib qochadi. Agar arterial davleniyasi ko'tarilib ketgan bo'lsa, sog'ligidan xavotirlanib, sog'ligim yomon bo'lib qoladi deb degan holatga tushadi va bolnitsadan sal uzoqlashsa ham yomon bo'lib qolish boshlaydi. Qochish simptomlar: emotsional to'mtoqlik, ya'ni emotsiyalarini o'zi xohlab o'zgartira olmaydi. Masalan, hozir kayfiyat tushib ketdimi, shu fikr keldimi, shu fikrda ichida yashayaptimi, o'ziga bog'liq holda hozir bu kayfiyatimni tashladim, hozir quvnayman deya olasiz siz. Ular ayta olmaydi. Undan keyingisi o'sha ovozni, o'sha vaziyatni eslatuvchi hamma narsadan qochadi. Kino ko'rolmay qoladi, televizor ko'rolmay qoladi, yo'ldan o'tolmay qoladi, bozor ichiga ko'pchilik orasiga borolmay qoladi. Endi emotsional bo'shliq xursand bo'la olmaslik. Hech narsadan xursand bo'lmay qoladi. Jamiyatdan, jamiyat ichida dezadaptativ holatga kelib qoladi. Ya'ni moslasha olmaydi. O'zini begonadek his qiladi.
xotiradagi o'sha narsani o'zi xohlagan holda xotirasidan o'chira olmaydi. Masalan, bilyapti, bo'ldi, o'tdi. Eslamayman. Unga bog'liq emas. Esura. Unga bog'liq emas. Ko'zini ochsa ham shu narsa ko'rinadi, taqqayib qiladi. Taqqayib qiladi. Va uchinchi simptomlar giperqo'zg'aluvchanlik simptomlari. Oddiy narsa ham asabni qo'zg'atadi. Hozir shu narsa bo'lib qoladi deb o'ylaydi. Hozir shunga o'xshagan voqea bo'lib qoladi, men tayyor turishim kerak, qochishga, urushishga, shu narsani isbotlashga. Masalan, ishi taqillatsa, xuddi masalan zilzilada qo'rqqan odam bo'lsa, yugurib oynani oldiga borib, balkonga chiqib o'zini tashlamoqchi deb bo'ladi. Ya'ni adekvat o'zini his qilolmaydi. Va endi giper qo'zg'aluvchanlikda mana shu PTSRda eng og'ir simptomdan biri uyqusizlik bo'ladi. Uxlash uyqu bo'lmaydi. 3 bo'ladi, 2 bo'ladi, 4 bo'ladi, ko'zini yotaveradi, dori ichaveradi. Uxlamaydi. Ertalab tursa, miyasi davomagan bo'ladi. Va uyg'ongan zahoti kayfiyat tushib ketadiki, bugun ham o'sha yomon tushni ko'rdi. Bugun ham bosin qarab chiqdi. Bugun ham kechasi tushlarda uyg'onib chiqdi. Hamma ko'ziga yomon ko'rinadi. O'zini va boshqalarni noadekvat agressiya bilan yomonlaydi. Noadekvat agressiya. Ya'ni bolasini urib tashlash, nimagadir eri bilan bekordan bekorga urushib ketib, bir qo'liga pichoq olib, biror narsani olib, o'zini himoya qilgan, himoyachidek bo'lib, mana shu vaziyatlarga tushadi. Va eng oxirgi simptomni, eng yana bir og'ir hayotni og'irlashtiradigan simptomi negativ fikrlash va kayfiyat tushib ketishi. Bunda nima fikr aytsam yomon tarafini ko'radi. Nima fikr bo'lishidan qat'i nazar. Men o'zimni qutqarishim kerak. Men uni qutqarishim kerak. Hayotni faqat qutqarish. Tushunyapsizmi? Va diqqat pasayadi. O'zini aybdor his qilishi mumkin, boshqalarni aybdor his qilishi mumkin. Shuni oqibatida PTSRni ikkilamchi asoratlari kelib chiqadi. Ya'ni PTSR, ya'ni travmadan keyingi stress buzilish tashxis qo'yish uchun hozir sanab o'tgan tashxislaringizni bir qanchasi bir vaqtda jamlanishi kerak va qanchadir muddat davomida ya'ni davom etish kerak. Ba'zan mana shu voqea bo'lganida qo'rqmadim deyshat. Zemisapa, mana shu sayt aytgan voqea hayotimda bo'lgan, lekin men qo'rqmaganman-ku deydi. Ba'zan qo'rqmaslik mumkin. 15 kundan 6 oy muddat ichida, ba'zan bir necha 10 yillar, 6-7 yillardan keyin ham u ko'tarilib yuzib chiqarib berishi mumkin. Ya'ni biz aytganimizdagini esga keladi. Ha, bo'lgan o'sha qo'rqoq. Lekin men undan qo'rqmagandim-ku deydi. Va diagnoz qo'yish uchun birinchi 3-ta kategoriya simptomlar: qayta o'sha narsani his qilish, qochish va o'sha gipervazbudimiz, giperqo'zg'aluvchanlik, qo'zg'aluvchanlik bo'lganligi uchun nima deydi? Bostirish bo'lmaydi. Qo'zg'alish bo'lganligi uchun bostirish bo'lmaydi. Bu degani uyqu yo'qlik. Mana shu 3-ta simptom, 3-ta klaster simptomdan bitta-bittadan bo'lishi. Uch diagnoz qo'yasiz. Flashback bo'ldimi diagnoz qo'yasiz. Tushida uyg'onib ketib baqiryaptimi diagnoz qo'yasiz. O'sha narsa xayoldan ketmayaptimi? U bilan birga yuruvchi og'ir xotira ko'zining oldidan ketmayotgan, miyasidan ketmayotgan bo'lyaptimi? O'sha paytda panika atakaga kirib qolyaptimi? PTSR deb diagnoz qo'yasiz. Va diagnoz qo'yilishi uchun 4-chi simptom, ya'ni negativ fikrlash ba'zan bo'lmasligi mumkin. Lekin baribir ham biz mana shu simptomni qo'yish uchun 3-ta kategoriyada, mana shu yuqorida aytilgan simptomlardan har bittasidan 4-5-ta simptom aytgan bo'lsak, bittasi bo'lishi kerak. Va bu davomli qanchadir muddat davomli surishi yoki bo'lmasa qanchadir muddatdan keyin ham yuzaga chiqishi mumkin ekan. Hattoki u hayotida yuqorida aytib o'tgan voqealarni
hayotida boshdan o'tkizgan bo'lib, o'sha payt qo'rqmagan bo'lsa ham. Ko'pincha bemorlar qanaqa shikoyat bilan, ya'ni mutaxassisga murojaat qilayotgan payt nimalarga diqqat qaratib murojaat qilishadi? Ya'ni u inson o'zida bilinadimi bu holat, ya'ni travmadan keyingi stress buzilishi o'sha travma bilan bog'liq hozirgi kungacha yashab kelayotgan ya'ni natijasi ekanligi. Bizga kelgan paytda men o'lib ko'rganman, o'sha narsa xotiramdan ketmaydi degan shikoyat birinchi o'rinda bo'lmaydi. Bizga murojaat qilishadi, panikka ataka bilan murojaat qilishadi. Panikka ataka simptomlarini hozir birma-bir nima deydi, aytib chiqamiz. Birdaniga boshlanuvchi insonni ichidan, maytimdan boshlanadi deydi. Yoki maytimdan boshlanadi deydi. Birdaniga u qachon kelishini bilmayman deydi. Yoki eslasam keladi deydi. Shundoq ko'tarilib keladi deydi, yoq qizib keladi deydi. Qizib ko'tariladi deydi. Yoki muzliman deydi, yoki deydi, tasavvur qilib bera olmayman, qo'rquv keladi deydi. Shunaqa og'ir qo'rquv keladiki deydi, men hozir o'lishga tayyorman yoki o'laman deb o'ylayman deydi. Mana shu paytda nafas yetishmaydi. Yurak urib ketadi. Terlab ketadi. Hozir o'lib qolaman degan vaziyatda yoki qaltiraydi, bosh aylanadi, ko'nglaydi, o'tirib olgisi keladi, yiqilib tushaman deb o'ylaydi. Mana shu panikka ataka. Panikka ataka paytida davleniya ham ko'tariladi. Panikka ataka deganini xalq tushundi. Siz tushundingiz. Ya'ni o'lib qolaman degan qo'rquv kelishi, taxikardiya, yuragini 140 ta, 150 ta urishi, o'sha payt yoki qaldirash yoki qizish ichidan yonish keladi. Maytimda bir narsa turibdi deydi. Bosh aylanadi, dunyo charxpalik bo'lishi ham mumkin. Siz tushundingiz. Lekin mexanizmini so'rasangiz, panikka ataka degani kriz degan. Ikki xil krizlar bor. Simpatadrenalin kriz bor, vagoinsularni kriz bor. Simpatadrenalin krizda organizmga katta miqdorda adrenalin kelganligi uchun davleniya ko'tarilib ketadi. Vagoinsular krizda davleniya tushib ketadi. Ikkalasi ham o'lib qolaman degan simptom bilan birga keladi. Va asosiy bizni mana shu o'ziga o'zi tashxis qo'yishni o'ylayotgan insonlarga murojaatimiz hech narsa qilmaydi. Hozir bizni turgan kuzatuvchilarga shunaqa savol tug'ilishi mumkin. Masalan, hozir holatni aytib o'tdik. Hayotda qanaqadir travma, katta bir travma bo'ladi va shundan keyin posttravmatik stress buzilishi shakllanadi. Lekin, masalan, bir bolasi kasal bo'ldi, kichkina bir travmaga duch keldi. Eri qanaqadir qazdorlikka kirib qoldi, u xabarni eshitdi, yana bir kichkina hayotdagi va hayotda bir qancha bunday kichkina travmatik holatlar, travmatik vaziyatlar yig'ildi-da. Bu holatda ham insonda qanaqadir shu tashxisni qo'yishimizga asos bo'la oladimi? Yo'q, bu siz aytayotgan savollar PTSR emas. U KPTSR. Kompleks posttravmatik stress buzilishi. Ya'ni bunda o'lim xavfi yo'q. Boyagi aytayotganimizda hammasida o'lim xavfi bor. Avariyada ham, o'lib ko'rishda ham nima deydi, qamalish darajasidagi holatda ham, operatsiyada ham, hushdan ketishda ham, davleniya ko'tarilishida ham, u hammasi o'lim bilan bog'liq. Ya'ni insonni hayotida xavf shunaqa baland darajadagi, men o'lim bilan yuzlashdim degan holat. KPTSRda u narsa yo'q. KPTSRda bolaligidan yoki undan keyingi holatlarda uzoq davom etgan, yillar davomida davom etgan psixologik mayda zarbachalar. Masalan, 2 yil turmush o'rtog'i ichdi va 2 yil o'sha turmush o'rtog'ini ichgan paytda seni oynadan otib yuboraman, u qilaman, bu qilaman, qo'rqib yashadi. Yoki ichgan paytda yugurib borib pichoqni olaverdi o'sha turmush o'rtog'i. Yoki bolaligida
otası içi uçu idi ve otasının içi uçuligiden üyde cancel bulardı. Onasını uğrarırdı. Bu böylece 6 yaş, 7 yaş, 8 yaş idi. Benim onam hazır uğrarırdı deyip gitti buldu. Ya ki üyde ake sudurgi bulardı. Sinisi uşa akasının sudurgi buluşunu korkup gitti buldu. Hazır olup kaladı, hazır sudurgi bulup kaladı. Ya ki onası gözünü aldı, kuştan gitgenidi, yana şunaki bulup kaladı. Korktu. Her sefer onası okula bitken paydı, bola mektepten gelip onasını aldı ki bakırıp girerdi. Olup kalmadı yemedi. Durun, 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 durun ona dedi. Ha, ne deysen desin. Bola etmedi. Çünkü onun içi de kutu kaz, yana kuştan gitken olup kalan onanı tofalamandı böyle. Bu kompleks. Kompleks posttraumatik stres bozuluşu. İkalasının farkı cüdem kattı. Birincisi de oşa kompleks posttraumatik stres bozuluşu de şahsiyatı bozulup gitti. İkincisi de şahsiyatı bozuladı. Ama ikincisi de insan uzun kaysır derecede tutuyorken yaşta bu genliği için. Hem de o bir madde. Mesela var yoku 10 minut oldu. Şu dümanı koruş, adelik, yağında koruş, dramatik halatı. Var yoku 10 minut oldu. Yani onu karakterine tasar kılıp ürkürmedi. Demek karakterge, asosiy o'rin, KPTSR'de karakterge tasar kılıp ürkürmedi. Butunlay sindirip taşıydı. Butunlay sindirip taşıydı insanını. Yani onun karakteri, yani depresif, xavotirli karakterge aylanadı. Yani pastayana her doim depresiya yuradı, hamma narsadan depresiya topadı ve xavotirli karakterge ega bo'lib qoladi. Endi u uzoq 2 yillar mobaynida kichkina-kichkina travmalar o'sha insonni xarakterini buzishga tayyorlaydi. Ya'ni u nima deydi, o'ziga yaxshilik ravo ko'rmaydigan, to'ylarga bormaydigan, birov bilan bemalol huzur qilib gaplasha olmaydigan xarakter paydo bo'ladi. Ularda doim negativ bilan o'ylaydigan. Ularda KPTSRda. Ya'ni u KPTSR 2 yil qaynonasi bilan og'ir vaziyatda yashadi. 2 yil qaynona chiqdi. Yoki qaynona xushdan kelib qotadi, xushdan ketib qoladigan sudurgisi bor kelin oldi va har safar kelinim yana sudurgi bo'lib qoladi deb endi qaynona 2 yil shunaqa yashadi. Tushunyapsizmi? Ikkalasida ham xarakter buzilib ketadi. Lekin 10 minut bo'lgan voqea, bir marta ukol olishidagi bo'lgan voqea depressiv fobik karakter paydo qilmaydi. Ammo davolanmasa yillar davomida qayta shu narsani o'zini boshdan o'tkazganda ham bunda ham karakter o'zgarishlari paydo bo'ladi. Lekin o'zini yaxshi his qilgan paytida, masalan, uyda hech qanaqa unga mashina ko'rmayapti, avariya ko'rmayapti, ko'chani ko'rmayapti. Bu paytda o'zini doimiy xarakterini ushlab qolishi mumkin. KPTSRni ushlab qola olmaydi. Shuning uchun KPTSRni davolash PTSRni davolashdan ko'ra o'ta ham qiyinroq hisoblanadi. U yerda xarakterni yana tiklash konsepsiyasi bilan ishlaydi. KPTSRda uyqusizligini davolash praktikski juda ham qiyin. PTSRda uyqusizligini davolash oson. Tushunarli. Xo'p, ya'ni hozir aytib o'tdingiz, adabiyotlarda ham yuritiladi. Ya'ni posttraumatik stress buzilishi bo'lgan insonlarda boshqa bir psixologik qanaqadir muammo yon-mayon kelish ehtimoli juda ham ko'p. Ya'ni bu 80% va bundan ham ko'proq sifatida yuritiladi. Ya'ni boshqa bir yon ta'sirlar. Ya'ni qanaqa bir ta'sirlar yana kuzatilishi mumkin? Qanaqa bir psixologik muammolar? PTSR boshlandi. O'sha narsa boshdan o'tdi. 2 oy o'tdi, 2 oydan keyin birdaniga o'tib ketgan, o'tdi uje. O'tgandan keyin bir joyda shundoq oshda o'turuvdi. Birdaniga bo'lib kelib qoldi. Yoki masjid ichida edi, birdaniga kelib qoldi. O'sha paytda o'lib qolaman deb o'yladi. Bu kasallarda endi PTSRning asoratlari boshlanadi. Depressiv
buzilishlar boshlanadi. Xulq atvor buzilishlari boshlanadi. Suysizda holat boshlanadi va jamiyatda desadaptatsiya boshlanadi. Jamiyatdagi o'z o'rnini yo'qotish desadaptatsiyalar boshlanadi. Ya'ni bularga alohida tashxis sifatida ham qaralandi. Bularga alohida tashxis sifatida mana bizda mana shu MKB 11 da masalan agorafobiya. Uydan chiqa olmaslik, bir o'zi yura olmaslik asosiy esa PTSRdan kelyapti. Yoki KPTSRdan kelyapti. Yoki sotsofobiya. Men qachondir yaxshi bo'lganman deydi. Lekin hech qachon yaxshi bo'lmaganman. Bolaligimda ham uyalchang bo'lganman. Bu KPTSRdan kelyapti. Bolaligidagi uyalchanglik bilan sotsofobiya, ya'ni odamlar bilan gaplasha olishish, odamlarga qo'shilishdan qo'rquv. Gapirishdan qo'rquv. Yoki panika atakalar. Mana panika rastroystvolar. Panika atak, kardiya nevrozlar, somatoform buzilishlar. Ya'ni ipoxondrik buzilishlar, o'zidan kasallik qidirish, aytaylik, ukol olishidan bo'lgan bo'lsa yoki jinsiy tajovuzdan bo'lgan bo'lsa, uni asorati sifatida men spit emasmanmi? Yoki yuragi mana shunaqa qilib xalpirab qinidan chiqib ketayotgandek bo'lib, men dedi yuragimni eshitaman dedi. Men uxlolmayman. Boshim qo'ysam dedi, va quloqimni eshitaman dedi. Men boshim aylanadi, men chayqalaman dedi. Xo'p, davleniyammi to'xtovsiz dedi, o'lchuraman dedi. Somatoform buzilishlarda og'ir formalari, masalan, psixogen astmalar paydo bo'ladi. Birdaniga nafasi yetmay qoladi. Yoki fagofobiyalar paydo bo'ladi. Nima degani, ovqat yuta olmay qoladi. Ovqat yesa mashinada turib qoladi deydi. Xo'p, yoki aytaylik, urogenital og'riqlar. Ya'ni hojatga chiqavurish, ich ketib qolishi, birdaniga poliuriya, ich ketganda, ich ketib qolganda ozgina shilqam keladi. Ular o'ylaydi, menda endi rak, menda endi ichak kasalligi deb o'ylaydi. Buni hammasi negativ fikrlash 4-chi simptomimiz. Va ular endi hech kimga ishonmay qo'yadi. Buni ishonmasligining asosiy sababi doktor davo, doktor davo, doktor davo hech qanaqa foyda ko'rmaydi. Va bizning O'zbekistonimizda posttraumatik stress buzilishlarining asoratlari darajasiga yetgan. Agorafobiya uydan chiqa olmaydigan bo'lib qolgan. Yillar davomida ishlamaydigan darajaga yetgan, ya'ni vaqtida psixoterapiya qilinmagan kasallar 99.9%. Ular faqat dori bilan yurgan kasallardir. Ya'ni bir insonga nisbatan bu inson o'sha travma, posttraumatik stress buzilishiga moyil inson yo'q, bu insonda kamroq kuzatiladi stress buzilishi deyishimiz mumkinmi? Ba'zan juda ham kuchli inson. Masalan, hayotda bir kuchli biznesmen, hayotda irodali, juda ham katta narsalarga erishgan inson. Shu inson ham posttraumatik stress buzilishiga uchrab, men qanday odamdim, hozir shunaqa bo'lib qoldim, xarakterim o'zgarib ketdi, xotini yoki ukasi yoki qo'shnisi edi, men uni tanimayman dedi. U bu qanday inson? Ya'ni inson tanlamaydi. Mana shunday insonga aylaningki, sizda posttraumatik stress buzilishi bo'lmaydi deb hech kim ayta olmaydi. U qanchalik irodali bo'lsin, qanchalik nima deydi, hayotda ko'p narsaga erishgan, hayotda ko'p narsani ko'rgan, muammolarni yech oladigan, 4-ta tilni biladigan, 5-ta diplomni olgan, katta lavozimlarda ishlagan yoki katta qiyinchiliklardan o'tgan, bu kasallik odam tanlamaydi. Lekin bitta vaziyatda ikkita odam turibdi. Bittasi posttraumatik stress buzilishiga uchramasligi, bittasi uchrashi mumkin deyishan. Lekin yillar davomidagi kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, ikkinchi inson bor-u, hali mana ikkita inson
kurdu osha yong'inda. Meni oldimga hatto osha yong'in o'chiruvchilari ham keladi. Yo'q, Zebinsa opa, men yong'indan qo'rqmayman. Hech qachon yong'indan qo'rqmaganman, o'chirib yurganman. Faqatgina osha bir chaqaloqni topolmadim. Chaqaloqqa baqirib yig'layotdi. Yong'in o'chirishga kirdim. Shu bola ni topolmay, u o'lib qolsa-chi, men yong'indan qo'rqmadim. Ben şu bolam topib olmay qolsam-chi, u o'lsa-chi, men o'sha gunohdan yoki o'sha bolam topolmasligimdan qo'rqdim dedi. Ya'ni bu sir. Sir. Kim uchrash sir. Ba'zan 6 ta aka-ukani ichida hammasi otasining maytini ko'rgan, lekin shunchidan bittasi shu holatga tushgan bo'ladi. Keyin so'rasak otani o'limini ko'rishdan oldin ham maktabda bir o'rtog'i o'lganda ular o'rtog'ini ko'mishga borgan bo'lgan ekan. Tushunyapsizmi? Ya'ni qandaydir bir ruh, qandaydir hayotidagi bir tomchi vaziyat bo'ladiki, oltitagi ukada imindan shu bittasi shu holatga tushib qolganligi. Xo'p, bu holatni tashxislar haqida to'liq gapirib o'tdik. Ya'ni bemor kuzatuvchilarimiz ushbu holat o'zlarida kuzatilsa, o'zlaridagi holatga tashxis qo'yish haqidagi bir tushunchalari paydo bo'ldi. Yo'q, to'liq aytib o'tmadik. Endi bu holatga o'zlari tashxis qo'ya olishi mumkinmi? Mana meni kitobim Vahima qo'rquv xavotir. Mana shu kitobda ham o'sha stress sir holatlar sizda bo'lganmi deb inson o'ziga diagnoz qo'yish uchun testlar mavjud. Va posttraumatik stress buzilishini hamda uni asoratlarini, ya'ni sizda panika ataka bormi? Sizda posttraumatik stress buzilishidan keyingi depressiv buzilishlar. Ya'ni bu depressiv buzilishda depressiya emas. Depressiya boshqa narsa. Depressiv buzilish bormi degan testlarimiz bor. Va bu testlarimiz bizning doktor zebinso.uz saytida borki, ular kirib kelingmi hozir o'sha mana hozir biz bizni kuzatuvchilarimizga o'ziga tashxis qo'yish uchun qanaqa qadamlar qilinishini aytamiz. Birinchi qadam Google'ga kiring. Ikkinchi qadam doktor zebinso.uz deb yozing. Mana chiqdi. Mana chiqdi. Topdingiz, kirdingiz. Kirganingizdan keyin aynan testlar bo'limidan testlar bo'limiga kiramiz mana. Testlar bo'limiga kiramiz. Mana stress bormi? Yopishqoq fikrlar bormi? Asabiylik yoki o'ziga ishonchsizlik bormi? Uyqusizlik bormi? Depressiya bormi? Xavotir vahima bormi? Nevroz bormi? Xo'p, sosofobiya bormi? Degan testlarimiz bor. Endi keling, biz sizga PTSR diagnozini qo'yishimiz uchun umumiylashgan jamlanma testni taklif qilamiz. Sizda nevroz bormi degan test. Xo'p, nevroz diagnostikasi so'rovnomasi HKHS so'rovnomasi deyiladi. Biz berayotgan testimiz dunyo standartlariga javob beradi va butun dunyoda mana shu klinik testlardan foydalaniladi. Va ushbu testlarni ya'ni qanaqa usulda bajarish sahifalardan topishlar mumkin bo'ladi. Topamiz va hozir mana shu testdan sizga o'tkazib beramiz. Davom etamiz. Xo'p, ismingizni yozishingiz nima uchun kerak? Ichi ismingizni yozishingiz biz siz bilan qayta aloqaga chiqishimiz uchun kerak. Xo'p. Yumaloq topdirsiz. Beqa men tarafga o'tkazib tashlang. Xo'p, raqamlarni yozdilar. Bizning klinik psixologimiz eslab qolishingiz mumkin. Shaxsiy raqam emas. Xo'p, siz o'zingizni juda ham notinch his qilyapsizmi? Ha deb yoza qoling.
Davom etamiz. Keyingi savol. Juda ham ko'p o'ylanganingizdan hatto uxlay olmaysizmi? Bu negatif fikirlar borligidan, ya'ni biz sizda 4-chi simptom borlik yoki yo'qligini bilamiz. Ha, uxlay olmaslik. Undan keyingisi boshqa ta'sirotlardan, boshqalarning ta'sirotlarini juda ham ko'p o'zingizga olasizmi? Ya'ni o'ziga olaveradi. PTSRdagi odam hamma narsani o'ziga oladi. Menga aytmanglar dedi. Aytmanglar, biroq o'lib qopti demanglar dedi. Biroq kech ketdi demanglar dedi. Voy, men o'lib qolaman dedi. Hozir dedi, kasalim boshlanadi dedi. Ha, davom etamiz. Xo'p, begonalar bilan chiqishib ketishingiz qiyinmi? Hech kim yo'qmagandan keyin hech kim bilan gaplashgisi ham kelmay qoladi. Ha. Undan keyingisi, hayotga nisbatan sizda befarqlik va yashashdan charchab ketish bormi? Ha, ular ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Opasi to'y qilyapti, bolasi katta bo'lib qoldi, chuproq qilishi kerak, qarindoshlari tug'ilgan kunga, ularga hech narsa qiziq emas. Hayotdan zavq ola olmaydi. Ikkinchi etap kelganida, ya'ni zavqsizlik etapi, depressiya qo'shilgan etap kelganda. Odamlar sizga xuddi dushmandek ko'rinadimi? Bu agressivlik simptomlari bo'y aytganimizdek. Ya'ni odamlar unga dushmandek ko'rinadi. Xuddi hozir turmush o'rtog'i kelib, yaxshi bir taklif bersa ham, o'sha yaxshi taklifdan yomon narsa topadi. Ha, menga keraksiz fikrlar aylanaveradi va ulardan qutula olmayapsizmi? Ha, kimlardadir bo'ladi, ha. Xo'p, siz juda ham asabiymisiz? PTSR diagnozi bor insonning asosiy simptomidan biri asabiylik. Keyingisi sizni hech kim tushunmaydimi? Shunaqa ko'rinadi. Hech kim tushunmaydi degandek ko'rinadi. Masalan, har kuni uyga skor chaqirishadi, tez yordam chaqirishadi. Shifokorga borsa, shifokor hayotida hech qanaqa og'ir vaziyat yo'qligini biladi-ku. Shifokor qanaqa? Siz menga ayting, doktor, mana ahvolim yomon, yuragim urib ketib, o'lib qolaman deyapman, deb ayting menga. Shu rolga kirib ayting menga. Doktor, meni ahvolim yomon. O'lib qolaman degan fikrlar miyamdan ketmayapti. Yo'q, qo'ying. Kasallik emas. Yoqdimi gapim? Yo'q. Doktor shunaqa gapiradi. Doktor shunaqa gapiradi. Doktor chunki sizni yuragingiz tekshirdi. Sizni nima deydi? Hamma analizlardan o'tkazdi, mana mendaqa gapiradi. Inson tushunmaydi. Keyin doktorda bu gapi kasal tashqariga chiqib ketdi. Kasalni orqasidan turmush o'rtog'i, otasi yoki singlisi kiratdi. Doktor dedi. Bizni qiynavordi dedi. Nima qilaylik desa, doktor yana boyaginaqa o'zin tutadi. Ha. Hech narsa qilmaydi. Asabi sal chatoqroq. Keyin nima qiladi u? Depressiyaga tushadi. Uyga borib yig'lashni boshlaydi. Yomon ko'rishni boshlaydi. Shu uni tushunmagan otasini ham, onasini ham, erini ham, singlisini ham, ayniqsa doktorni ham yomon ko'rishni boshlaydi. Keyingisi hech kim tushunmaydi uni. Siz juda ham ta'sirchan bo'lib qoldingizmi? Albatta, ular juda ham ta'sirchan bo'ladi. Bitta gap kam, ikkitasi ko'p. Hatto xavotirli, shubhali holatlar ham kuzatiladi. Albatta, albatta. Shu bir narsa bo'lib qoladi, yashaydi-da. Bir narsa bo'lib qoladi, kelajakda bir narsa kutadi, yomon narsa kutadi. Xo'p, keyingisi sizga qarshi bo'lishmaganlarida edi, maqsadlaringizga erishgan bo'larmidingiz? Shunaqa deb o'ylaydi. Men maqsadimga erishmadim, sababi menga qarshi bo'lishdi. Endi bu KPTSRga bog'liq ko'proq shikoyat ketdi. Agar sizga yomonlik qilsa, juda ham ko'nglingizga olasiz va shu holatdan chiqa olmaysizmi? Endi bu ham nevrosteniyani shikoyatlari. Ko'ngliga olib, xafa bo'lib yurib, bu o'sha PTSRni biroz unutish uchun ham kerak. Ya'ni noreal hayotda yashaydi ular. Hayotida yo'q. Mana hozir yo yong'in yo'q, yo o'lim yo'q. Hammasi tinch, bolalar bor, dasturxon bor, puli bor,
dam olib kelishga imkoniyat bor. Lekin ularning hayoti, miyasi ana shu yong'inda ham, zilzilani ham, kasal bo'lishdi ham, rakdi ham shunchada do'zaxt ichida yashaydi. Albatta, biroq gapirsa, o'sha narsa yana ham kuchayib ketadi va qo'rqadi. Xo'p. Endi biz 13-tasini yechdik. Biz o'ziga diagnoz qo'ymoqchi bo'lgan insonlarga oxirgacha o'tishni maslahat beramiz. Maslahat berib va uni oxirida bizga testni jo'natib yuborish va murojaat qilish knopkalari bor. Ushlar orqali bizga murojaatni qilishni taklif etamiz. Yana bizni ko'rib turgan, o'ziga diagnoz qo'yib olgan insonlarga taklifim bordi. Semiz opa, mana shu podkastda reklamami? Yo'q, reklama emas. Men O'zbekistonda mana shu posttraumatik stress buzilishi holati bilan ishlaydigan mutaxassislar bo'lsa, o'shularga murojaat qilishni taklif qilaman. Hamma kelinglar. Demayman, oxirgi paytda bilyapsiz, o'zingiz qiynalib qolyapsiz. Murojaat ko'pligida. Albatta. Murojaat ko'pligida. Bizda Amerikadagi o'zbeklar, Germaniyadagi o'zbeklar, Rossiyadagi o'zbeklar murojaat qilishni boshladi. Avvalam qilgan, lekin hozir o'ta ham ko'payib ketdi. Nimaga? O'z tilida psixoterapiya qilinmasa, o'sha inson bu holatdan chiqa olmaydi. Uni empatiya qiladigan, uni tushunadigan, uni qo'llab quvvatlaydigan qalbi tili bor, miyaning tili bor. Turk tilida gapiruvchi eng yaxshi akademik psixoterapevt ham shu insonga yordam bera olmaydi. Boshqa tilda bo'lsa. Shuning uchun Rossiyadagi o'zbeklarimiz, chet eldagi o'zbeklarimiz, bu yerda Qozog'iston, bu yerda Qirg'iziston, bu yerda Tojikistondagi o'zbeklarimiz bizga murojaat qilishyapti. Bu reklamami degan savolga javob yo'q. Bu o'sha insonlarga kerakli mutaxassislarga murojaat qilishni taklif qilish bu. Bu xalqni ruhiy salomatligini tiklash uchun to'g'ri yo'l ko'rsatish podkasti hisoblanadi. Xo'p, endi kuzatuvchilarimizga shunaqa savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, tashxisni qo'ydik, testlardan o'tdik, o'zimizga aniq tashxisni qo'ydik. Xo'p, qanaqa davolanamiz? Davolash choralari o'zi qanaqa degan savol tug'ilishi tabiiy albatta. Bu haqida ham bir ma'lumot berib o'tsak. Xo'p. Birinchi ma'lumot shuki, masalan, menga uyqusizlik haqida video olsak aytishadiki, zemin sopa gapni ko'p gapirmay, meni hozir uxlatib qo'ying. Endi shundaylar uxlamaydi odam. Uxlamaydi. O'sha ildizni topmaganimiz uchun uxlamaydi. Biz ildizni topganimizdan keyin uxlatishimiz qiyin. Chunki undan keyin yillar davomida o'sha uyqu dorilari, neuroleptiklar, antidepressantlar ichib o'zini uxlash mexanizmini yo'qotib qo'yganlarga qana qilib biz ayting, osongina ayting desha. Ya'ni uyqu nimadan buzilganligini, KPTSRmi bu? PTSRmi bu? Agar KPTSR bo'lsa, ya'ni u 2 yillab, 3 yillab og'ir vaziyatlarda, og'ir travmalarning ichida, og'ir siquvlarning ichida, chaynashlar, mayda-mayda udarchalar, pulsizlik, ustidan kulish, tayziq, hech kim emas darajasiga insonni nima qilish, olib borish, uydan haydab yuborish, umuman sharoit yo'q joyga olib borib qo'yib tahqirlash yoki mana yaxshi uy bor, lekin kelinda hali tomi ham yopilmagan joyga yozib yuborib qo'ydi. Aqli qo'yolasan. Ya'ni qo'lda chaqaloq bor. Mana shu travmalardan chiqish kerak. Xarakteri ham buzilib ketgan. Ya'ni o'ziga hech qanaqa ishonch qolmagan. Iroda degan narsasi 0. Endi hali trik muddati shu bitta nuqtaga qarab, miyaga yaxshi narsa kelmay, ovqat ham yegisi kelmay, uyqusi ham yo'q bir holatga kelgan paytda
nima deyishadi, tashlandi holatga keladi. Qarindoshlari ham tuzatib charchadik buni deyishdi. Deyishadi. Yana osongina uxlatib berdi. Qanaqa qilib uni qilsa bo'ladi. Ammo psixoterapiyani ilg'or metodlari o'zi aytgandek, ya'ni bu kasallikni davosi faqat asos psixoterapiya. Va dunyoda EMDR terapiya degan bir terapiya bor. Mana shu EMDR terapiya haqidagi ma'lumotlarni men mana shu qo'rquv vahima kitobida ham berganman. Mana shu qo'rquv vahima kitobida Emotions Desensibilization and Reprocessing degan metod miyadan o'sha travmani o'chirib tashlash. Desensibilizatsiya qilish, hissiyotlarini unutkizish nimasini metodini ishlatish kerak. Ya'ni travmaterapevt yoki psixoterapevt, ya'ni psixoterapevt ham hammasi travmaterapevt bo'lmaydi. Mana qarang, mana miya qop-qora bo'lib yotibdi. Ana shu joydagi affektiv xotirani o'chirib tashlash deyiladi. Tozalab tashlash deyiladi. Ancha qiyin, ancha mushkul metod hisoblanadi. Ammo biz mana 10 yildan beri ishlatayotgan bo'lsak, xalqimiz bilan 98-99% holatlarda agar diagnoz shu diagnoz bo'lsa, qilib bera olamiz. Ammo xuddi boyagi shikoyatlarni bir qismi, masalan, uyqusizlik, qo'rquv, aytaylik yana kayfiyat buzilishi simptomlari bor-da, lekin u boshqa diagnoz. Bo'ladi unda ham. U diagnozlarda boshqacha yo'nalish EMDR terapiya bo'lsa ham, yana qo'shimcha dori mexanizmlari, dorilar bilan ishlash ko'rsatmalari bor. Va endi EMDR terapiya bilan birgalikda kognitiv behavioral terapiya. Kognitiv behavioral terapiyaning ichiga kiradigan yo'nalishlari. Ya'ni travmaga qaratilgan kognitiv terapiyalar. Travmaga qaratilgan kognitiv terapiya hamda dialektik behavioral terapiya bu stressga chidamlilikni, shaxslar aro munosabatni, emotsiyalarni boshqarishni o'rgatadigan terapiya. Hamda GFT terapiya degan terapiya bor. Ya'ni inson o'zini qo'llab-quvvatlashni o'rgatadigan terapiya. Ya'ni men hech kim emasman, mana shunaqa bo'lib qoldim, uydan chiqa olmayman, hammaga yalinchoq bo'lib qoldim, iltimos ko'chaga chiqib kelay, men bilan birga yur deydigan bo'lib qoldim. Unda ekspozitsion terapiyalar bor. Ekspozitsiya, ya'ni yillar davomida qilmagan ishini qayta qilishga undash terapiyalar bor, bajarib kelmas emas. Avval uni miyada paydo qilish. Immunoterapiya, ya'ni miyada uxlashni repetitsiya qilish, miyada boshqacha yashashni repetitsiya qilish terapiyalar. Unga o'ziga o'zi so'zlashishni, o'ziga o'zi quvvat berishni shakllantirish terapiyalar. Bir so'z bilan aytganda, u insonni endi har taraflama chiqarib berish kerak. Faqat EMDR terapiyadan keyin shu inson qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Ну, chet ellarda bu bir seansdan 14-20 seansgacha bo'ladi. Biz O'zbekistonda o'zining ruhiy sog'lomligi uchun 14-20 marta kelishi juda ham qiyin. Va psixoterapevtni vaqti qimmatli. Hamma dunyoda qimmatli. Butun dunyoda qimmatli. Chunki psixoterapevt insonning ruhiyati bilan ishlaydi. Ya'ni mayda yara bilan ishlamaydi. Ya'ni o'zi ham travma oladi. Psixoterapevt ham travma oladi. Shuning uchun bizning kasbimiz og'ir, ammo biz natijali ishlab kelmoqdamiz. Rahmat. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz aynan shu kasallik bilan og'rigan bemorlarimiz, yillar davomida qiynalib kelayotgan insonlar uchun, bir o'zlariga tashxis qo'yishlari uchun, o'zlaridagi holatni yaxshiroq anglab tushunib yetishlari uchun va davolash choralari haqida tushuncha hosil bo'lish uchun foydali bo'ldi deb o'ylayman. Va bunaqa suhbatimizni keyinchalik ham aynan xalqimizning ichida dolzarb
hisoblangan psixologik buzilishlar yoki bo'lmasa kasalliklardan davom ettirishni niyat qilaman va sizga ham rahmat deyman bugungi suhbat uchun va aynan ushbu travmatik holatni aynan Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini aynan kriteriyalari bilan tushuntirishlar olib borganingiz uchun. Suhbat yakunida men hurmatli bizni ko'rib turgan o'sha millatdoshlarimizga, yurtdoshlarimizga aytmoqchimanki, birinchi qadam agar psixiatrga borishdan qo'rqsangiz, psixoterapevtga topa olmasangiz, nevrologga borasiz. Birinchi qadam qo'rqmaslik. Ya'ni bu kasallikdan odam o'lmaydi. Yuri urib ketsa ham, 140 ursa ham, dalini ko'tarsa ham hech narsa qilmaydi. Birinchi qadam qo'rqmaslik. Ikkinchi qadam siz bilingki, sizning miyangizdagi yonayotgan o'sha posttravmatik stress buzilishiga sababchi bo'lgan voqea, hodisa, holatni sensibilizatsiya qilish kerak, o'chirish kerak o'zbekchasiga aytganda. 10 oy dori ichdim, 11 oy dori ichdim, mumkinmi? Mumkin, ammo ular ham aktivligini yo'qotadi. Dorilar ham ta'sir qilishini yo'qotadi. Doriga dori ta'sir qilmay qoladi. Va narkotik sifatida dorilar bor. Xanax bor, Alprazolam bor. Endi otini aytmay ko'p, ko'p otini aytmay. Bu dorilarni 14 kundan ko'p ishlatib bo'lmaydi. Vaholanki xalq orasida shu dorini ichdim, doktor berdi deb yana qayta-qayta ichish o'zi bilgandek ich. Bu esa ikkilamchi narkomaniyaga, ya'ni o'sha doriga o'rganib qolish ko'p keladi. Shuning uchun uyqu doriga o'rganib qolmaslik uchun ham uxlamaslikdan qo'rquv holatlari. Endi bugun uxlarmikanman degan ikkilamchi asoratlarga kelmaslik uchun vaqtida murojaat qilish kerak. Murojaat qiling. Bizni internetda psixometriya24 deb topsangiz bo'ladi. Bizni internetda Zemin Sahmedova deb topsangiz bo'ladi va bizni internetda 95 166 26 62 raqamiga qo'ng'iroq qilib topsangiz bo'ladi. Biz sizning sog'ligingiz, ruhiy salomatligingiz uchun aniq qanday tuzalish yo'llarini aytadigan shifokorlarimiz va davolab berishga sizning ruhiy salomatligingizni tiklashga klinik psixologlar, psixoterapevtlar, psixiatrlar, psixologlar komandasi mavjud. Murojaat qiling. Murojaat qiling, tuzalasiz.